Qarshi tumani Yangi Xonobod mahallasi ayni dam hudud yoshlari uchun munosib tuhfa hozirlangan. Kuni kecha Navruz ayyomi sovg'asi sifatida yoshlar uchun kutubxona ishga tushirildi. Adliya boshqarmasi tomonidan mahallamizga ochilgan mana shu kutubxonani ko'rib hammamiz xursand bo'ldik. Chunki kitobsevar xalqni har bir o'qiyotgan kitoblaridan mag'rurlangan prezidentimiz ham hatto kitobsevar yoshlarga avtomobillar, qimmatbaho sovg'alar ulashyaptilar. Ko'p kitob o'qiganligi uchun. Men o'ylaymanki, mana shu kutubxonaga kelgan har bir yosh mana shu kitoblarni o'qigandan keyin ularning bilim seviyalari oshadi, ma'rifatli bo'lib mana shu o'qigan kitoblarini do'stlariga ham aytib berish, mana shu kutubxonaga tez-tez kelib turishlariklari uchun bir manba bo'ladi degan umiddaman. Ziyo ulash aksiyasi doirasida Qashqadaryo viloyati adliya boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan ushbu maskan tabiiyki ko'ngillarni quvontirdi. Negaki odamlarni mutolaaga chorlash, ezguliklar sari undash demakdir. Aytish mumkinki, javonlardan prezident asarlari, o'zbek adabiyoti durdonalari, jahon adabiyoti, huquqiy va bolalar to'plamlari kabi ma'naviy javohirlar o'rin olgan. Ahamiyatlisi esa Qarshi shahar adliya bo'limi, fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limi, yuridik xizmat ko'rsatish markazi va davlat xizmatlari markazi jamoasi nomidan mahallaga 500 dan ortiq kitoblar hadya etildi. Bizning mahallamizda ham kitobxona ochildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bu yerda anchagina kitoblar mavjud. Ulardan adabiyot, yuridik kitoblar bor. Biz albatta bo'sh vaqtlarimizda bu kitobxonaga kelib, yaxshi asarlardan o'qib o'rganamiz. Agar nodir fikrli insonga duch kelsak, undan qanday kitoblarni o'qishini so'rashimiz kerak degan edi yuk allomalarimizdan biri. Chindan, tafakkurni shakllantirishda bu kabi sadoqatli do'stlarimizning o'rni beqiyos. Aksiya doirasidagi tadbirlar esa davom etmoqda.